Assalomu alaykum hamma-hammaga, hurmatli aziz vatandoshlar, biz Samarqand viloyati Bazdorg'on tumani, yana Juma shahridamiz. Demak, 10-fevral sanasi bilan 2024-yil 10-fevral sanasi bilan bu haftaning shanba kuni Juma bozori. Mana, ajoyib mollar kelibdi bozorimizga, trenddagi. Bunaqasi yo'q, xudo xolasa, bu bozorimizda bo'laversin, ko'payaversin. Mana ko'z tegmas nima bugun. Mana. Qanchadan ekan bular? 28 deyapti. 28 million aytilish, ha? Bolasi nima ekan buni? Bolasi qachon? Birinchi tug'ishiganmi? Ha, birinchi qorin. Birinchi qorin ekan, mana. 10 ta suti bor. 10 ta suti bor ekan. Birinchi qoringa. Bozor nima deyapti? Realni savdo bo'lgan. Bozor 22 so'rayapti yo'qda. 22 millionga yo'q. Nargisni nechinchi tug'ish ekan? 12-inchi tug'ish, 25. 25 millionsin, ikkinchi tug'ishiga ekan mana. Bolasi qizcha. Xo'kiz ekan bolasi. Uni qancha qilyapti aka? Buni ham 22 million, unisini ham so'rayapti, yo'q ekan. Sutini ishda dedingiz? 8 litr suti bor, ha? Bolalar qaysi aka uni? Bolachalar ayla, shu yerda. Aha, xo'p. O'zimizni Gavoznovo sigirlardan mana yaxshi sotib sarchaman. Kecha bir chiqargan sigirlarni sotildimi? Bilmayman aka. Uy bilan ular chiqmadi, bilmayman. Mana. Bari qolaveradi. Bunisi qancha aka bunisi? Qancha qilyapti buni aka? Shu bozor bo'lyapti, 15 ta suti bor. Nechi so'rayapti? 22 so'rayapti. Nechinchi tug'ishi? 23 tug'ishi. Suti nechta dedingiz aka? 15 ta. 15 tasi aniq ekan. Mana. Buzoqchalarmi shular? Savdosi bo'lyapti. Yaxshimisiz aka, sotsangiz. Yaxshimisizlar aka? Uchasimi? Bolalar? Ha, bu qora. Qoranik, ha? Qizil qizildiki. Svetola o'g'lar. Xas qaysi savdosi bo'lyapti aka? Qizildiki bo'ldi. Nechiga chiqdi? 24. 24 millionga chiqdi. Mana aka. Ichi bir joyda qancha bo'lyapti aka? 60 million bir joyda? Yo'q. Savdo bo'lyapti. 60 million so'mga ichi bir joyda yo'q ekanlar. Uchalasi 60 million. Aka bir chekka shunday o'tingizlar, iltimos. Bir joyda o'tib kelish, cho 60 million. Cho 60 million, bir joyga savdosi bo'lyapti. Ko'ngilaqdan. Ha, ko'ngilaqdan. Bo'ldi, bo'ldi. Ha, shuni var. Ha, shu odam do'za. Qitda yaxshilab tushdi. Yaxshimiz saraka o'tirasiz. Polvon yigit qanday bo'lyapti? Malades. Yaxshi aka. Rahmat, rahmat aka. 21 dona do'g'on. Bu nechi so'rayapti aka? Aka nech so'rayapti buni? Yaxshimi sotsam? Bozor nima deyapti aka? Bozor aka 16 million so'm bozor so'rayapti aka, 20 million baho qo'yapti. Ikkinchi tug'ishigami? Buzoqchasi xunojimmi? Sutini ishda 5 ta, 6 ta, 8 ta. 8 ta bormi? 8 ta bor ya. Nechta nechi qilyapti ya? Ha, bojon. Ha, bojon. Nechi qilyapti? 16. 16 ming yo'q-a? Yo'q. Mana shu yerni artdim. Bu tomon, bu tomon. Ya, yo, bellaga, bellaga, ha, shu. Mana. Bozorda trenddagi mollar 20 million so'mdan bir joyga qilyapti, yo'q, mana 60 million so'm uchalasini. Voy Murod aka, yaxshimisiz aka? Charchamayapsizmi? Kayfiyatingiz bormi? Yaxshimisiz. Hormayansizlar. Rahmat, rahmat. Kecha qishloqda ashka qilib tuyotingiz, tabrik aka. Omadingiz bo'lsin. Kimni tanidingiz? Salom. Rossiyadagilar hammasi salom. Omad. Mana o'tiribmiz bozorlarda. Mana Boymurod akasi. O'sha mashhur Boymurod akamiz, butun respublika tanidi Boymurod akamiz. Boymurod aka omadingiz bo'lsin. Ko'kiz bozorda biz. Ko'kiz bozorda bu aka amakimiz mana. Mana tog'amiz ham kelibdi. Charchamaysizlar, sog' bo'lsizlar. Ishingiz omad. Mayli, xo'p. Ukam yaxshimisan? Kayfiyating yaxshimi? Hormaga. Nechi so'rayapti buni? 17, 17 yarim. Egiz bolasi bormi buni? Yo'q, aka, mana bittasi mana. Yo'q. Yaxshimisiz aka, charchamaysiz. Bittasi bu qorami? Bozor qancha so'rayapti bular? Qancha so'rayapti? 18, bunichi? 17. 17 ga 18 so'rayapti mana. Mana kela keyingi sigir ko'rsatamiz ona bolalarni. Aka bu nechta ekan? 24 deyapti. 24.
Bozor nima deyapti? Bozor qanday so'rayapti? Qancha so'rayapti? Yuqori so'ragan. 21 gacha bor. 21 million so'm. Ikkinchi tug'ishimi, uchinchimi? Birinchi bola. Birinchi bola ekan. Nechta sport dedi? 10ta 8ta bor. 10ta 8ta. 21 million so'rayapsiz. So'rayapti. Biz 24 deyapmiz. Realni qancha qildi? Dangalaytirib YouTube. 21 million so'rayapti. Juda suyaklama olgan. Birinchi tug'ishimiz. Nukuz bozorga o'tmasak. Az o'taman, o'taman. Mana ekan. 21 million uchun so'rayapti. Bolasi ham yaxshi ekan, bir qulochgina. Sigirga ham gap yo'q. Tutamlari bir joyda joylashmagan ekan. Boryapman, boryapman. Sizning tallaringiz. Qolmaysiz, mashinasiz. Qancha ekan bu sigirlar? Qancha aytyapsiz aka sigirlar? 35 ta kami bor. Nechinchi tug'ishi bunisi aka? İkincisi aka. Bu ikincisiga bunisi chi? Bu ikincisi. Bunisi ham ikincisiga. Hukchi ham bo'ldi. Bunisi hukchi, bunisi hukchi. Simental mi aka endi bu? Nechtadan suti bor aka? 20 ta, 25 ta bor. Bozor qancha qilyapti bular? Hozir 30 million. 2 o'nimi? 15. Yo'q, ha, har birini. Ha, ko'rsatamiz, ko'rsatamiz aka. Qayerdan mol aka bu? Rossiyani. Yo, o'zi hozirgi kunda. Yo, Rossiyani. Hozir mahalla. Mahalla qayerda ekan? Qaysi mahallaniki? Tanlagin bozor bor. Shoxi yo'g'i ham bormi? Bor. Akalar mana ona bola sigir bor, 100 bosh bor deyapti. Mana reklamaga 2 ta olibdi. Xudo xolasa telefon raqamlarini qoldiramiz, uyiga borib ko'rasiz. Ayting raqamingiz aka. 250-43-09. Yo, kodini aytingda. 90. 90lik kodi bilan 243 250. Ha, 250 43-09. 43-04 ha? 09. 09 ekan. Ismingiz nima aka? Iso. Iso akalarimizga murojaat qilaverasizlar, mana sigirlar. Mana. Tagi to'ldirilmagan, shu kecha sog'ib, ana shunda kelavergan. Ha, sog'ilgan. Aka, farqi yo'q. Sarchog'i ham chiqqani yo'q aka bular. Garantiya bilan beraman. Ko'pchilik akalarimiz simmetro so'rayapti. Nima? Ko'pchilik akalarimiz o'tkir arzonroqdan bo'lsin deganini, mana arzonroqdan o'tamiz. Aka, bu qancha so'rayapti ekan buni? Sigirdi. Qaysi biri sizdan? Savdo qilyapti. Qancha savdo qilyapti ekan? Mana shuni. Mana inasi. Nechta so'rayapti aka? Arzon sigir kerak degan akalarimiz uchun 3ta 4ta suti bor mana birodarimizniki. Charchamang aka. Ana, onajimmi bolasiz? Ikkinchi tug'ishi. Ye, molodets. Nechta suti bor aka buni? Nechta egasi degan 3ta sutiga javob. Molodets. Ikkinchi bolasi. Rahmat. Nechi qilyapti? 7 million 100 ming so'm qilyapti. 7 million 100 mingga bermayapsizlar, ha? Yo'q, 7 million 100 ga yo'q. 7 million 100 ming so'mga mana sigircha yo'q aka. Yaxshi, charchamaysiz, omadlaringiz bo'lsin. Rahmat aka, charchamang. Savdosi bo'layotganlardan bitta ko'rsatamiz, mana kichikroq sigirlarni. Aka, nechi so'rayapsiz sigirchani? Yaxshimisiz? 8 so'rayapti. 8 million so'm? Hukchami bolasiz? Ha, bunisi bor. Munozim aka. Nechta suti bor? 4 litr suti bor. 8 million so'rayaptimiz. Bermayapsizmi aka? 9 bo'lsa sotamiz deb niyat qilib turibdi ekan. Bunisini qancha so'rayapti? Bunisini 9.5. Hukschi ham bo'ladi. Bolasi hukschi 9.5 million so'm so'rayapti ekan. Nechtasi bor aka buni? 6ta bor. 3-chi, 4-chi tug'ishimi? 3-chi bolasi. 3-chi bola 6ta suti bor. Zo'rmisiz aka, o'zi charchamayapsizmi? Salom deb qo'ying musofirdagilar. Voyla aka. Qaysini savdosi bo'lyapti aka? Nechi qilyapti shuni? 7200 million. 200 ga chiqdimi? Voyla aka, charchadim. Arzon sigirlardan ham ko'rsatib o'tyapsiz mana. Boy aka, nechi so'rayapti buni? Rais bo'l.
Poştik. Polvon nechta so'rayapti buni? Sigirni qancha so'rayapti? Sigirni qancha so'rayapti? 14. 14? Bozor so'rayapti uni. Yo, 13 so'rayapti bozor. 13? Biz 14 deyapmiz. Realni qilgan qancha bo'ldi? Haqiqiy kerak. 100 ga 13. 100 ga 13. 13 million qilyapti. 100 ga? Hazillashibsiz. Hozir 12 deyapti deng. Yo, 13. Aldaysan ko'sini. Bo'pti. 13 million dedim, tushunmadim. Tog'a necha so'rayapti sigirni? Videodan qochdi. Necha so'rayapti buni? Baba gapirmayapti-da. Hay, ketdik navoslarga. Mana kelar navoslardan gurtamiz. Boyavoylaridan, kattalaridan xudo xolasin. Bozorga trenddagi katta navozlar tushibdi mana kelar xudo xolasin. Boqilganlari. Uzoqroqdan olamiz 6x da mana. Yaxshimiz polo. Nech pul ekan bu? Pul qancha ekan? Ikkov ketadi aka. Nech so'rayapti ekan? 36x. 36x. Ikrami, turkrami? Endi bizda bu tish, bu ikrami. Ichki turkrami. Birdan ikkita tish chiqadi-da. Bitta ikkita chiqmaydi. Mana. Yaxshi bog'ilgan mana. Aka yaxshimisiz? Bozorda men hozir. Trenddasiz aka. Nech so'rayding aka? 100 ga 14 million so'rayapti. 100 ga 14 million. 13 ham so'rayapti, 12 ham so'rayapti. Bermayapti. Hozir 12 ham so'rayapti. Bermadilar. Bulardichi. Biz ham bular ham qayerdan beramiz. Bulardichi. Bular 236 million so'rayapti. Berganlar. 236 millionga yo'q ekanlar. 36 million so'mga yo'q. Yaxshi so'r ekan. Charchamayapsizlarmi? Hormayapsizlar. Mana akalar keyingi navoz. Aka bu nechi pul ekan? 18. Bozor qancha qilyapti? 16.5. 16.5 million so'm bermayapsiz ha? 16.5 million so'mga yo'q mana. 16.5 million so'm. Mesli navoz akada. Yo'q. Bozor vaqtsha o'ziga chiqdi. Navoslar qanchadan ekan? 22 dan deyapsiz kam. Bozor nima deyapti aka? Bozor har xil aka. 19 gacha bozor. Shunisi ha? Unisichi? Unisi yo'q. 19 milliondan bermayapmiz. Har birini 19 million so'mdan berganimiz yo'q deydi mana. 19 million so'mdan har birini bergani yo'q ekan mana. 16 millionga yo'q ekan mana shuni olsam. 16 millionga bermayapti. 16 millionga bergani yo'q. Bermayaptimi aka? Yo'q. 16 millionga yo'q, bergani yo'q aka. Keyingi navoslar ko'rsatamiz, savdosi. Qaysi savdosi bo'lyapti aka? Bu yerda shu. Respublika qaysi savdosi bo'lyapti? Nechchi bo'lyapti aka? 21. 21 million so'm. Raska savdosi bo'lyapti mana. Yaxshimisiz aka? Charchamadingiz. Ikki yo'm bir xil, ertaga bo'lsa. Ha, yaxshi o'tir. Mayli, mayli. Egasidan birga. Vabshe yaxshi bog'ilgan ekanda bu, ha? Temir ko'chadan chiqaman bunaqa bo'ladi. Chiqsa ravozdan ham chiqsa. Zo'rmisan? Borma aka edi. Ha, hali unisi ham bor edi. Zo'r bog'ilibdi lekin, qo'yil. Ha, akalar yirkilasiz, yalpoq qilib ketdi. Nechi ketdi polvon bu? Nechi ketdi? Nechi ketdi? 8.5 million. Suymiz, suy, suyli degan. Bozorda janjal deb yozib qo'yamiz-ku bunday. Ha, yaxshi. Zovcha. Nima bo'lyapti aka? Durma. Nech savo bo'lyapti? Barman. 21 million. 21 million? Ha. 21 ga yo'q, ha? Yo'q. 21 ga yo'q. Osha turganiga oldi. Zovar. Aprilga borib bizlar. Aprilga bor. Qayerda mol aka bu? O'zbekiston kolxozi. Bitta sal tartin qilaman, bir ko'ray orqalarini. Zo'rmiz aka, charchamadim. Savdosi bo'lyapti. Akalar, bozordagi xudo xolasa eng zo'r emas bo'lyapti ekan mana. Yoshirganda. Pachka bog'. Ya, katta, katta, yana jirchilarga qaramiz. Buni
Savdası bana böyle yaptı. Munday, akıram. Ayge, ötken kesildi var. Ayten. Hayır. Ötken sorursa. Nasıl mesela 21 million 800 000 bo'lyapti. 20 million 800 000. 20 million 800 000 so'm chiqdi. Men aytdim, xarajati bor, men savdo qilib o'tiraman. Qani har safar ot bozorda ko'rardik, bugun Navosdasiz? Ha, ho'kiz sotyapman-da bugun. Bugun Navos bormi? Ha. Ho'kiz bor ekan aka mana. Nechchi baholayapsiz uni? Men 20 deyapman, 16.5 qilyapman. 16.5 qilyapti ekan, yo'q ekan mana. 16.5 million so'mga mana shu Navos yo'q. Hali 2-3 bo'lgan yo'q. Yo'q. O'zingiz molingiz bo'ladi. Ha, o'zimiz 20 bola. Uyda molim mana. Bu jiyanimiz o'zimiz. Jiyan yaxshimisan? Kayfiyating yaxshimi? Xormi? O'sar bo'ladingiz. Mana buno. Ana kere Novosyalarga o'tdik. Xudo xolisa boqaman degan, yillab sidirab yuraman degan akalarimiz uchun. Mana Novosya. Savdo qilyaptimi deyman. Nech so'rayapti aka buni? 14 deyapti. Bozor nima deyapti aka? Bozor 12. 12 million so'm so'rayapti aka. Yo'q aka. 12 millionga yo'q a? Buni nech so'rayapti polvon? Bozor nima deyapti? Bozor 10.5. 10 million 500 ming so'm mashina bo'lishini so'rayapti. Hozir boqmalarini ko'rsatamiz. Ha, aka yaxshi. Buni qancha so'rayapti aka? Ko'pchcha 10 million bermayapsizmi? Yo'q, 20 ga bermadim. Qaysi ikon? Oq bilan. Oq bilan. 20 million so'mga bermadim deyapti mana akamiz. Yaxta Novoslarga o'taylik qani endi. Kattalariga boqaydiganlarga. Bor ya degan balaga salom aytishimiz kerak aka. Bo'ldi aka, ayturing. Ishlaringiz zo'rmi? Rahmat aka. Bor ya, telefon qilmaysan, bo'ldi, sigir sotildi endi Zafar so'ramaysiz. Endi kerak bo'lmay qoldim deydi. Ha, endi so'ramayapti. O'tgan hafta telefon qildim, endi o'zi so'ramayapti. Nima ertaga aytadi, telefon qiladi endi. Charchamay jireja, mayli ishingizga omad. Sog'. Mana akalar, zo'rimiz haz aka, 1 ming. Mana bu qizlarni oling. Kim edi ismi mana aka? Kishi hukuk ishlab turgan. Ha. Nechadan aka? 12 dan bor deyapti mana. Bozor nima deyapti bozor? Yaxshimisiz? 9.5 bir joyda so'rayaptimi? 9.5 10 million so'mdan mana shu novoslar so'rayapti degan akalar. Uyga olib borib bemalol boqsak bo'ladi mana. Katta-katta novoslar mana. Tish yorgan, yormagan, endi yoraman deganlari mana. Hech so'rayapti aka ikkovini? Bermayapsizmi? 9.5 ikkovi yo'q deyapti mana. Boqishga bo'ladi, ha, bemalol boqamiz. 9.5 yo'q deydi mana. Aka charchama. Aka Novosyalar qanchadan? Qanchadan aka u bizga? 14 ga bor aka. Bozor nima dedi?
Bir mağdız. Ala şimdi buzak da kıskas ha. Bunu kança soru adı? 10 milyon bir mağdız mı 10 milyon? 10 milyon bir mağdız. Olmadılarınız bir sınakı. Çerçemeyi hop. Hukkiz bozor bana. Mayda buzaklarda olamız akılar. Köpçülük buzak. Ormanızı yaşın ister akı. Hukkizler kançadan polon? Bozor ne de yaptı? Bir joyda soru yaptı mı? 10 milyondan bir aramız mı? Bir aramız 10 milyondan. 10 milyondan. Yaşımız.